Voy, bugun maza bo'lyapti, a, Tobi, bugun aylanish kechamiz, shu anavi dam berdi ishdan bizga, bugun aylanib yuribmiz o'rmonda. Nima qilamiz? Shu o'rmonda bugun qolamizmi yoki ketamizmi uyga? Nima deysan? Bilmadim, qolishimiz ham mumkin, axir dam olish kunimiz hali ko'p-ku juda. Ha, lekin ha, yurchi, yana bir ozroq aylanib anavi qilaylik. E, to'xta, obunachilar bilan salomlashish esdan chiqibdi. Voy, nima uryapsan? Hello YouTube ahli, sizlar bilan men Simpais. Do'stlar, bugungi videorolikimizda o'rmonda aylanamiz Tobi bilan. Tobi, salomlashib qo'y obunachilar bilan. Hammaga salom. Bo'l, sizlar yaxshilab joylashib olgan bo'lsanglar, bo'lmasa biz videomizni boshladik. Qani, let's go. Mana ketdik, bir aylanib, a, shu mana shu tomondan ketdik, mana shu tomondan shu aylanib, bironta bir o'zimizga joy topib olsak yaxshi bo'lardi-da. Ya, yaxshiroq joy. Нормальный joy topishimiz kerak. Hozir biza uxlab qolishimiz, sal o'rmonroq, bunday yashiringan joy topish kerak, chunki ochiq bo'lsa bo'lmaydi unchayam. Bo'rilar chiqib O'zing qoladi. Da, lekin o'zing ham bilasan. Voy, bu yer nima bunaqa bo'lib yotibdi? Bu yer yer ochilib yotibdimi? Ketdik mana bu yoqdan. Voy, voy, asta, asta. Qanisan, Nima, Tobi? nima bo'ldi? Bahor, bu mana bu yoqdan tushib ketma, oyog'ing chalqashib yana Bo'ldi. yiqilib. Astaroq o'tish kerak. Mana bu yoqdan tog'lar. Voy, ey, biling, tushib ketay dedim. Tog'lar bor. E, Ups. Tobi, Nima? Man da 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 da, da E? nima edi bu? Bu E, uy Hozir nima? katta. Biz hozir o'rmonda nima? Eski uy topib oldikmi? Shunga o'xshabdimi hozir? Bu o'rmon eski, ha, lekin yangi uy bo'lishi ham mumkin. Tekshirmadingmi? Endi san bilasan-ku, anchadan beri bu yerlarda aylanasan. Endi san ko'rmaganmiding buni atrofida? Umuman ko'rmagan edim. Yaqinda Что-то qurgan bo'lsa-chi? страшный. Bilmadim, lekin balkim ichida odam bordir. Ketdik, tekshirib ko'ramiz. Man balkim obunachilarimizga bunaqa aktiv bu bunaqa bo'ladi, rekomendatsiyalarga chiqib ketishimiz mumkindir, balkim страшный joyga kirdik deb. Mayli, Nima давай. deysan? Давай, lekin bu yangi uy bo'lish bo'lsa, uyni egalari haydab olsa bizni, mayli. Asta kiramiz dedi. Oy, oy, derazadan nimadir ko'rindi, Tobi. Nima, nima? Hech nima yo'q. Maskada odam bor edi. Qanaqa odam? Bu Mana, mana. Odam, qanaqadir maskada odam bor edi, Tobi. Hech qanaqa odam bo'lmaydi. Bu uyda Ketdik, o'zing- san birinchi yur. Mayli, qayerda Ketdik. eshik ekan? Bu yoqdan. Yur, mana shu mana yo'l bor-ku mana. Sariq yo'l, ketdik. Qanisan? Bilmayman, men yo'lni yo'qotib qo'ydim. Sassiq bunaqa odamlarni anosiga o'xshayapti. E'tibor beryapsan? Как будто nimadir qotillik bo'lgandaymi bu yerga. Kech bu. Nima bu? Ey, qonmi, kelib bu? Kamerang yoniqmi? Xo'sh narsa emas, juda adoysiz. Voy do'stlar, mana kamerani yoqib oldik. Hozir yaxshi bo'ladi degan bunaqa obunachilarimiz, qani, eshikni ochaylik. Voy voy. Ketdik, Tobi, yur. Ye, dana qon bo'lib yotibdimi hamma joy? Nima, mana bu yoq televizor, eski uy, eski uyga o'xshamayapti. Voy! Voy, la'nati, la'nati. Ko'rdingmi? Men bir Qoch, narsani ko'rdim, qoch. bir narsani ko'rdim. Nima edi bu? Nima edi bu? Bilmadim. Kirdir. Nima? Bir nima, qanaqadir kirgan bo'lsa, yoki pishakmi, hayvonmi? Maskada-ku bu. Men kichkina narsa ko'rdim, kalamushni. Ha, biza ketdik, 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 kiramiz. Nima bo'lsa ham obunachilarimiz uchun, obunachilarimiz, voy, qo'rqib ketyapman чё-то. Kalamush deb o'ylayman. Kalamush. Kalamush. E, manbalar qon bo'lib yotibdi. To'xta. To'g'ri. Mana bu yoqqa nima? Orqaga qarama. Orqaga qarama deb yozib qo'yibdi. Nima? Astag'firullah, astag'firullah. Ko'rding? Nima? Mazam bo'lmayapti. Voy, Tobi, voy, Tobi. Bu nima? Mazam bo'lmayapti. Kimdirni kallasi-ku. Kallasi bilan nimadir anavi turuvdi, kallasini osib qo'ygandan. Hey, nimadir yuruvdi. Obunachilarimizcha o'zi biza kasal bo'lib, nima anavi bo'lib ketmasak bo'ldi, Tobi. Voy, nima bo'lyapti? Ey? Haqiqatdan kalamasdir. Kal, yo'q, kalla osib qo'ygan. Lekin Lekin ham. Lekin nimadir odamlar o'ligini hidi chiqyapti, ko'rdingmi? Kimdir, lekin sen ko'rmagan bo'lsang ham men ko'rdim. Mana videoda turibdi. Uyga borganimizdan keyin men senga video kadrda ko'rsataman. Yo, nima bo'lyapti bu yerga, ey? Ikkinchi etaj ham bor edi, ikkinchi etajga chiqmaymizmi? Zina bormidi? Ha, men ko'ruvdim, boya sen Voy. qo'rqib ketgan eding. Tana. Bitta kiraylik, iltimos. Tobi, kerak emas, qo'y, tinchlik Ketdik, kerak. ketdik, simpatiya Uyimizga qildik. borishimiz kerak. Pishiklarga rekomendatsiyalarga tushish uchun jo'ra. Eshikni ochaylik. Bolalar, sizlar uchun ko'ryapsizlar. Faqat borku, mana video olyapmiz, endi gapiryapmiz ham, bo'ldi. Faqat like, подписка bosib qo'yinglar, bo'ldi. Sizlar uchun shu страшный joyga kiryapmiz. Surprise man. O'lib ketish istagimiz yo'q, lekin yashashimiz kerak. O, xudo. Astag'firullah. Господи. Ko'rdingmi? Voy dana, nima edi Surprise, u? qayerdasan? Qochdim man. Nega ketdi? Qochdim. Ay, ay, oyog'im, ay, oyog'im qayirib oldim. Ay, Xudo. Ay, man ketaman, ketaman, bu yerga kerak emas. Yo'q, man yo'q. Nima bo'lyapti? Surprise, eshik ochilmayapti, yordam. Bor, ketyapman. Voy, oyog'im, ay. Oyog'imni qayirib oldim, yiqilib tushdim. Ah, xudo. Боже. Surprise, yordam. Eshikni Surprise. ochyapman. Ochdim. Tobi, qanisan? Uyda kimdir bor, qoch. Ah, yordam. Ah, господи. Qochdik, qochdik, Tobi, ketdik. Tobi, Qayerga qochish kerak? Bu yoqqa kerak. Tobi. Qotib qoldingmi? Nyu Yorkdami? Tobi? I? I? Birazlar bo'lyapti. Tobi, Tobi, nima bo'lyapti san? Nima zaharlab qo'ydimi seni? Men bu yoqda edim. Yo'q, yo'q qoldim. Qanaqadir Короче, sharlar- Короче, borku, ichkariga yurchi, bir yaxshilab qaraymiz. Ikkinchi etajga chiqmasdan. Men 3 marta ko'rdim uni. Aldamabsan, men uni kalamush bo'lgan. Mana buni ko'rdim, maskada edi, ko'rdingmi maskasini? Qanaqa страшный. Kesilib ketgan. Ketdik, yur, man podval ko'rdim, podval kirib ko'ramizmi? Nima deysan? Lekin Ha, faqat qochib to'xta, ketma. Birinchi qochib ketmaymiz, bo'ldi. Birinchi faqat nima bo'lsa ham, faqat только oldinga ketamiz. Birinchi tepaga chiqib ko'raylik, keyin podval tushamiz. Tepada u aniq bor, men tepada 3 martalab ko'rdim uni. Yo'q, fikrim o'sha yerda bor edi u. Xuddi o'sha yerda o'yinda qarab turdi. Yashinganimni hattoki topor bilan turdi. Qani? Shu men mana shu yerga yashindim, jo'ra. Surprise, mana shu yerda yashingan edim. Topor bilan turdi. Meni yeb tashlamoqchi. Ё-моё, nima u, manyakmi? Мразь qanaqadir. Mana bu yerda qanaqadir eshik bor. Nima bo'lyapti? Nima deysan, buni xonasimi? Ё-моё, mana buni qarang. 5 5 yil, 10 yil turgan. Nima deysan, bu uni xonasimi? Balkim Bilmadim, bo'lishi mumkin. Kitob o'qiyotganda kitob qo'yib qo'yganiga qara. Mana shu yerga keldik. Ketdik, uni xonalarida ham ko'raylikchi. Qayerga tushamiz devdingiz? Podvalga, podval, mana bu yoqda qara, mana bu yoqda. Tavba qildim. Nima edi bu? Tepaga qara, burchakka ko'rdingmi? Burchakni ko'rdingmi? Tobi, Hech ko'rmayapman. Eshikda tepasidagi burchakda odam bormidi? Bilmadim. Bu naki manyak emasmi? Чё-то qo'rqyapman lekin. Mana bu yoqqa nimadir yozib qo'yganday. Nima bor? Sandiq. Kalit? Bitta kalit ol. Kalit yozib qo'yibdi, mana kalit. Bitta kalit ol o'zing bilan. To'rtta. Kel. Mana, mana, mana mana shu zanjirni oldida edi u. Mana kalitni qo'yamiz va ochamiz. Qani? Nima u, buni Qanaqadir baza. Ofismi bu yer? Ofis, ha. Bu yerda hech narsasi yo'q. Ofismi deyman. Astag'firulloh. Nima edi bu? Nima edi bu? Nima ko'rding? Yana Astag'firulloh. Ha, ish. Xudo. Arkamdan keldi, arkamdan. Уже. Real. Jo'ra jo'ra yashinishdi kitoblarni. To'xta, Yasin, burchakka tur, burchakka. Kitob o'qinaman. Burchakka, burchakka tur. Bo'ldi. Сундук ichiga sen solib qo'yaymi? Ichiga qo'ysin. Kichkina ekan сундук. Nima qilamiz, ketamizmi, yo'qmi? Tobi, ketish kerak. Chiqish opasida lekin. Derazani sindirib ketmas. Ikkinchi etajda biza ya, birinchi etaj deb o'ylabman. Derazani sindirib ketish kerakmi? Kalit bilan sindiraymi? Hozir sindirib ko'raman. Sindirib ko'rchi. Oppa. Qirilyapti, lekin sinmayapti-ku, e. O, bittasi O. sindi. Bunisini ham ikkovimiz sindiraylik tepasidan. Manda kalit yo'q. Mayli, bunisini. Kalamasak deymi? Давай, sindir tez tez, ana manyak kelib Всё. qolmasin. Хорош. Oy, xudo. Opasini. Давай, voy, voy. Voy, buni pastga qanday tushamiz, e? Iye, he, ne baland. Tinchgina ketamiz, qaytamizmi, e? Uyga kirish kerak ekan, qaytib. Qo'y, e, baland judayam lekin. Qanday qaytamiz, e? Sakra. Faqat bahor bo'l, iltimos. Tushib ketma. Давай, ushla o'g'lim. Yo'q, Tobi. Ketyapman oldinga. Yo'q, Tobi, Tobi, Tobi tushib ketdi. Nima bo'ldi hozir? Oyog'i sinmagan bo'lsa bo'ldi. Do'stlar. Tobi, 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 bu namuncha bunday Qon bo'lib yotibdi Tobini oldiga. Ketdik, tez, tez, tez. Yugur, nima yugurmaydi bu? Qayerdan tushdi o'zi u ham? Ey, daraxtlar. Tobi, Tobi. Ey. Nima? Tobi? Qon bo'lib yotibdimi? Tobi qani? Ey, do'stlar. Tobi qani Tobi? Ey, mana shu yoqda edi-ku, o'zi tushib ketdi derazadan. Ana iflos manyak olib ketganmikan? Yura olmadi-ku, gapira olmadi ham даже qo'rqqanidan. To'xtanglar, mana bu yoqda nima bor ekan? O, mana ochdik. Bir qilich milich yo'qmi? Mana sandiqda nima qilich yo'qmi? Ey? Bironta bir qilich ham yo'q, ey, Tobini qidirgani. Hozir ham nima bu? Eshigini yopaylik. Ey, ana. Baq nima bu? Eshik ochilmayapti-ku, bolalar. Nima bu sindirib bo'lmayapti, mani qo'lim og'riyapti. Richak bor-ku mana bu yoqda. Richakni olamiz. O, mana kalit. Ana, o tap. Ana, ochildi. Чё-то bir nimadir не то bu yerda. Чё-то fonar bor uyni ichida. E? Топор mi? Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, voy. Eshik yopilib qoldimi? Qandaysiga? E, a, pastda anavi manyak turibdimi? Mana bu yoqda топор turibdi. Mana bu yoqda меч yo'qmi? Turibdi. Ey, sen kimsan, ey? Sen kimsan? Gapir, ey. Tilingni yutib yuborganmisan? Maskangga sani mani do'stim qani Tobi, qani Tobi? Gapir. Ko'rinyaptimi? Jo'rangni bosib. Sen jinnimisan? Ma, yaxshiroq ko'r. Qoch, yo'qol oldimdan, ey. Mana bu топор ni olib bo'lmaydimi? Kel. Menda Tushundingmi? yo'qman deb o'ylaysanmi? E? Urs, xohlasak urushamiz, do'stimni ayt, ey, do'stim qayerda deyapman man senga, ey. Do'stingmi? Mana bumi? E? Yo, uni skin unaqa emas edi, sen aldayapsan. Ha. Qayerda do'stim? Tezroq aytmasang, man sen militsiya beraveraman, ey, sen manyak, uzoq yasholmaysan, qo'rqma. Kim senga ishonadi? Jo'rang yo'qoldi. Atigi 2 uy deydi. Bu ham yo'qoladi yaqinda. Mana men bu kamera olib o'tiribman, seni hozir yuzingni kamera olyapti, bilyapsanmi? E? Qayerga yo'q bo'lib qoldi, do'stlar? E? Men tezroq ketmasam bo'lmaydi. Hobby bilan Davrikka aytishim kerak. Mana bu eshikni yop, bilen ochish kerak buni. Nima bu? Давай, топор misan, ha, nimasi? Urushmoqchimiding? Qochdik, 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 o'g'illar, qochdik. Ertalab bo'pti. Xudoga shukr, qochdik. Ketdik, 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 ketdik. Деревня m qani mana деревня m qayerdan keluvdim man? Do'stlar, yo'q, qochamiz, kerak emas menga bunaqa anavi men buni Tobini qutqargan kelaman.